assalomu alaykum azizlar eberda kun yangiliklari hamda studiyada sizlar bilan muhbir qiz ko'rishib turganimdan bag'oyat xursandman demak bugun yangiliklarimiz shundan iborat afg'onistonda armiya hududlarini birma bir topshirmoqda aqsh ketgach afg'onistonda nimalar bo'ladi o'zbekistonda ham koronavirusning yangicha shtami aniqlandi hindcha shtam shu haqida keyingi xabarimiz Qozon tumanida yurtimiz bayrog'i qanday ahvolda britaniyada bo'ron sodir bo'ldi unda uylarni suv bosdi hamda mashinalar ham suv ostida qoldi demak endi xabarlarimizning to'liq tafsilotlariga o'tamiz afg'on armiya hududlarini birma bir topshirmoqda aqsh ketgach afg'onistonda nimalar bo'ldi keyingi xabarimiz mana shu haqda. Taliban amerika qo'shinlari mamlakatni butunlay tark etish bilan afg'onistonning yirik shaharlarini egallab olish uchun harakat qilmoqda afg'onistonning qo'shni davlatlar bilan chegaralari yaqinida vaziyat keskinlashuvi fonida o'zbekiston mudofaa vazirligi harbiy okruglarda qo'shinlarni jangovar shaylikka keltirish bo'yicha amaliy mashg'ulotlar boshlandi bu haqda yurtimiz vazirligi xabar berdi aynan hozir shu afg'onistonda bo'layotgan o'zgarish hamda mana shu bo'layotgan urush vaqtida mana shu tinchlikni qadriga yetishni o'rganishimiz kerak aynan bizni yurtimizdagi mana shu jasur o'g'lonlarimiz bor ekan bizni yurtimizga hech qachon yovlar bostirib kirmaydi ko'chaga niqobsiz chiqmang niqobingizni doimo oldingizda olib yuring degan gap va amallarga ko'pchilik rioya qilmaydi aynan o'zbekistonda mana shu sababdan koronavirusning yangi shtami aniqlandi hindcha shtam haqida keyingi lavhamiz azizlar o'zbekistonda ham koronavirusning hincha shtami aniqlandi sog'liqni saqlash vazirligining bergan xabar va ma'lumotlariga ko'ra bu yangi kasallik yuqumli kasallik ekan shuning uchun ham o'zingizni doim niqoblarsiz yurmang oldingizda aynan bilamizki hozir niqoblarsiz yurish ham jarimaga tortilmoqda shunday ekan doimo niqoblarni taqib yuring hozirda toshkent shahrida ham aynan ikki haftalik karantin qoidalari e'lon qilingan yigirma sakkizinchi iyundan o'n ikkinchi iyulga qadar mana shu toshkent shahri hamda samarqand viloyatlari qizil hududga kiritildi aynan bu ham bejizga emas shuning uchun ham doim karantin qoidalariga rioya qilaylik toshkent shahrida ham aviaqatnovlar to'xtatildi avtobus hamda avtomashinalar faqatgina zarurat hollarda kirib chiqishlariga ruxsat berildi azizlar o'zimizni mana shu xavfli kasallikdan ehtiyot qilaylik va mana shu kasallikni yo'q vatanimizdan yo'q qilaylik tinch omonlikda yashashimiz uchun ham o'zimizga maskani doimo oldimizda olib baz sizlar bilan hozir koson tumanida ko'rgan ayanchli hodisamizni bo'lishmoqchimiz mana azizlar koson tumaniga kirib borishdagi soat mana shu yerda hozir yurtimiz ramzi bo'lgan bayrog'imiz qanday ahvolda mana titilib yotibdi bayrog'imiz mana shunday ahvolda xoru zor bo'lgan mana shunga de, nima deysiz endi keyingi lavhamiz buyuk britaniyada suv toshqini bo'lib o'tgani haqida mana shu lavhani ko'ring va o'z izohingizni yozib qoldiring buyuk britaniyada bo'ron sodir bo'ldi uylarni suv bosdi mashinalar ham suv ostida qoldi buyuk britaniya poytaxti londonda yigirma oltinchi iyun kuni kuchli bo'ron sodir bo'ldi yetkazilgan zarar va jabrlanuvchilar haqida haligacha to'liq ma'lumot va xabarlar yo'q mana shunday suv toshqinlari bo'lib o'tdi daraxtlarni ham hattoki qoporib o'tdi deyilgan xabarlar bor nohaq tuhmatdan suv balosidan o't balosidan yo rabbimni o'zi asrasin sizlar bilan muxbir qiz bo'ldi agar kanalimda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang layk bosishni ham sog' salomatlikda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling muxbir qiz sizlar uchun doim harakatda